Assalomu alaykum, Baxtiyorlar YouTube kanalini kuzatib boruvchi do'stlarimiz, qadrdonlarim, o'zingizga o'y izlab yuribsizmi? Bugungi video siz uchun sinachdi. Потому что bugun Tabasharda 14 mikrorayonda sotiladigan 1,5 xonali kvartira haqida gap bo'ladi. Agar men shuna kiraman, yashayman desangiz, mana shu uy siz uchun. Mana shu mebellari bilan, mana shu men hozir mana shu uyda turibman, mana mebellari bilan hammasi bilan sotiladi. Qadrdonlarim, hozir men sizlarga uy ko'rsatishdan oldin bir ikki og'iz gap bor, shuni aytib o'tib ketaman, chunki hammanglar tushuninglar, bilinglar deyman. Bizning administrator nomerimiz o'zgardi, sababi bizning oldingi nomerimiz blokirovkaga tushib qoldi, sim karta kuyib qoldi va sanayt qilib bo'lmayapti. O'shanga biz hozir o'zimizni nomerimizni qo'ydik, mana bu nomer o'shanga. Hammanglar to'g'ri tushundinglar deb o'ylayman. Qadrdonlar, Tabasharda maktab yaqin, sadik yaqin, Tabashari sentrda desa ham bo'ladi bu uyi. Bu uyimiz tosh uyda, kamenniy dom deydi, ana shunaqa uyda joylashgan. 1,5 xonali kvartira. Hozir bo'lib podrobno sizlarga ko'rsatib boramiz. Sizlarga yer uchastka kerak bo'lsa, kvartira olmoqchi bo'lsangiz, dom olmoqchi bo'lsangiz, ili bo'lmasam sotmoqchi bo'lsangiz, mana bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz bilan bog'lana olmayotganlar, mana nomerimiz. Biz bilan bemalol bog'lanishingiz mumkin, administratorimiz sizlarga javob beradi. Qolaversa vaqti bilan realni mana shu uylarni olmoqchi bo'lsangiz, men o'zim ham sizlar bilan aloqaga chiqib turaman. Ana endi qadrdonlar, sekin men uyni ko'rsataman, sizlarda ko'rasizlar, hammasini tushuntirib beraman. Uy polnostda remont qilingan, suvlari bor, ariston bor, kuxni garnitur i tak dali, agaroti ham bor, ozgina joyda agarotlari ham bor. Ana endi sekin ko'rsatib boraman, sizlar bitta like bosib qo'yasizlar, kommentariyada gap yo'qmi, krasavchikmi, biror nima deb yozib qoldirib qo'yinglar, qadrdonlar. Так, mana tashqarida detskiy plashchatkalari ham bor. Maktab aytdim-a, hammasi yaqin atrofda deb. Mana shu tosh uylarda bir xonali kvartira bor. Vada qo'ni qo'shnilari bor, yashaydi. Mana. Так, hozir kiramiz. Agar biror bir kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, короче, kechirib qo'yasizlar, sekin-sekin biz to'g'rilab boraveramiz. Так, kirib kelganda mana to'g'ridagi eshikda bir yarim xonali haligi bor. Mana bu yerda qo'shnilar gullarni ham qilib qo'yibdi, chiroyli qilib. Так, mana qarayinglar qadrdonlar, mana kirganinglarda chuchuk-chuchuk hammasi yangi. Kirganimizda mana bu koridor, mana koridor. Koridor ham katta, yaxshi. Katta, yaxshi. Mana bu xonaga kiramiz, mana xonaga kiramiz. Mana bunda patologlarni ham ko'rib qo'yinglar. Gilamlari, o'sha hamma narsasi turibdi. Kirganimizda mana bitta xona. Bag'i paltarashka deganim, o'shanga mana 1,5 xona deb hisoblanadi bular. Divanlari ham qoladi qadrdonlar, mana bu shkaflari bor, bular ham qoladi. Mana shu hammasi, halbatta hech kim yashamagan, просто egalari nedvijimiz qilib olib qo'ygan, o'zlari ham yashamagan. Так, mana patolog, hamma joyi sekin aylanib ko'rib olinglar mana. Ko'rib qo'yasizlar. Ey, keyin ketdik mana. Mana bu chiqamiz. Chiqqanimizda, так, koridor, koridorimiz ham mana usti plastik qilingan ekan. Polda linoleum solingan. Kelinglar, endi men sira sanuzeldan o'tib ketamiz. Hali mana bag'da ham bag'larni ham ko'rsataman. Hali bada yana bitta xona bor. Так, mana sanuzel. Mana bu balantida 500 litrlikda suv bor. 500 litrlik bochkasi ham bor. Dushavoy, vanna. Vannasi suv, issiq suv, muzdak suv bor. Rakovina mana. И qolaversa mana bulari hammasi mana bor. Mana ariston. Issiq suv, muzdak suv постоянно bor. Mana buni bitta bossanglar ventilyator ishlar ekan. Ana endi bog'larni ko'rdinglar, mana sanuzelni ko'rsatdim.
Ana endi darsga ketamiz. Endi darsga bog'da kuxna bor. Kuxnani svet yo'q ekan qadr bo'ldi. Mana mana bu kuxna. Kuxnani ham hozir aytaman. 1-2 metrga 1-2.5 metr ekan. Vot. Remontlari qilingan. Hozir bu tarafdan ko'rsataman sizlarga. Mana men kuxni garnituri ham qoladi qadr bo'ldi. Kuxni garnituri ham qoladi. Mana remontini ham bitta ko'rib qo'yinglar. Mana Yeki, mana bu kuxnadan boshqa masalan, xohlasangiz yaqini gastinik qiling, xohlasangiz spalni qilib oling. Aylanganimizda mana boshqa burilib yurgan vaqtimizda mana bu da lodge deydimi, nima deydi? Qandoq tushunsanglar tushuninglar, aynalari katta-katta plastik uy aynalar. Mana jakuzilari ham bor. Mana bu da ham bitta xona bor mana. Mandaqa qilib tapchan qilib qo'yib qo'ygan mana. Gilamlarni ham sop qo'ygan chiroyli qilib. Mana mana bu hozir lodjini aytaymi necha metr? Где-то 4.5 metrga 2.5 metrmi shunaqa. Katta. Aynalari mana plastik bo'y, mana o'zingizlar ko'ryapsizlar. Mana plastik bo'y mana. Yep. Alyuminiy ekan, yaxshi zo'r qo'yilgan ekan. Keyin qolaversa mana bu da qo'ni qo'shilgan agarotlari bor. Bu xonani ham mana shuda kamgina yeri ham bor. O'shada kamgina yeri bor. Tak, akalar, ukalar, opalar, singillar, Tabasharda bu 14-chi mikrorayonda qo'ni qo'shnilar bor, hammasi yaxshi. И всё. Mana agar sizga ma'qul bo'lsa, mana telefon qilsangiz, telefonda gaplashamiz qolganlarini. Siz uy sotmoqchi bo'lsangiz, agar bizga murojaat qilishingiz ham mumkin. Uy olmoqchi bo'lsangiz ham murojaat qilishingiz mumkin. Hammalarga yaxshi kayfiyat tilaymiz, qadrdonlarim. Keyingi videolarimizda yana ko'rishguncha sog' omon bo'ling.